Adabiyot Gulşanı. Assalomu alaykum qadrli tinglovchilar, adabiyot shaydolari. Dasturlarimizdan o'rin olgan adabiyot gulshani eshittirishi yana e'tiboringizda. Dastur taqdimoti bilan studiyada Ma'murjon Abdiyev. Adabiy ijod imkoniyat miqyoslari bag'oyat keng bir ne'mat. Negaki uning vositasi so'z. Oddiy emas, badiiy so'z. Shu bois u turmush, ko'ngil hamda shuurning barcha manzillariga chaqirilgan mehmon misol tashrif eta oladi. Tohir Shermurodov. Darhaqiqat badiiy so'z, badiiy ijod namunalari zalvorli. Shu sabab ham badiiy asarlarga bo'lgan e'tibor ham yuqori. Muhtaram tinglovchilar, bugungi eshittirishimiz mavzusi ham adabiyotda badiiy asarlarni tahlil qilish xususida. Bu borada siz biz bilan Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti professori, filologiya fanlari doktori Marg'uba Abdullayeva suhbatlashadilar. Demak, mamnuniyat bilan so'zni ustozimizga beramiz. Badiiy tahlil haqida gapirganda, bugungi kunda umuman oliy ta'limda yoki adabiyot o'qitish borasida yoki quyi ta'limda umuman adabiyot ta'limida badiiy asarlarni o'qishda bir muncha muammolar ko'zga tashlanadi. Ayniqsa, mumtoz lirik asarlarni o'rganishda juda ko'p jarayonlarda biz muammolarga duch kelamiz. Mumtoz lirik janrdagi asarlarni o'rganish boshqa janrdagi asarlardan ancha murakkab. Shu bois g'azal, ruboiy, tuyuqlarni tahlil qilishda sharhlashda ma'lum bir muammolarga uchragan pedagoglarni, o'qituvchilarni ko'rishimiz mumkin. Bu muammolarni yechimi sifatida lirik asarlarni tahlil qilishni usullari, tartibi va ilmiy yondashuvlariga bir nazar tashlash zarurati bordik nazarimizda. Shu uchun aynan biz mumtoz lirik asarlarni o'rganishda qanday tahlil qilish usullariga tayanish kerak yoki qanday ilmiy yondashuvlarga asoslanishi kerak. Mana shuni o'zbek adabiyotshunosligi, umuman adabiyot o'qitish metodikasi borasida olib borilayotgan tadqiqotlar va turkiy xalqlar, ya'ni jahon adabiyotida, umuman adabiy ta'limida amalga oshirilayotgan ilmiy yondashuvlar haqida ham qisqacha to'xtalib o'tish joiz deb bildik. Biz yuqorida sanab o'tdik, mana shu g'azal, ruboiy tuyuqlarni tahlil qilishda bugungi kunda ko'p muammolar bor, ya'ni o'qitish jarayonida ham. Biz bilamizki, juda ko'p mumtoz adiblarimiz ijodida biz bilishimiz va o'rganishimiz zarur bo'lgan muhim bir umumiy insoniy sifatlar va qadriyatlar va g'oyalar borki, albatta ularni bugungi kun yosh avlodiga ham yetkazishimiz kerak. Juda ham to'g'ri, Marg'ub opa, bugungi yosh avlodga yetkazish uchun eng avvalo nimalar qilish, nimalarga e'tibor berish kerak? Buning uchun eng birinchi navbatda mana shu mumtoz lirik asarlarni to'g'ri tahlil qilish va o'qitishga katta ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Ustoz, g'azalni tahlil qilish tartiblari haqida ham tushuntirib o'tsangiz. Biz bir necha tadqiqotlarni ko'rib chiqib, shunday xulosaga keldikki, masalan, agar lirik asar sifatida g'azal janrini oladigan bo'lsak, mana shu g'azallarni o'rganish va tahlil qilishda nimalarga e'tibor berishimiz kerak. G'azalni tahlil qilish tartibi bo'yicha biz bir necha bosqichlarni ishlab chiqdik, ya'ni shu paytgacha qilingan tadqiqotlar misolida. Birinchisi, g'azal matni bilan tanishish. Ikkinchi, g'azal mavzusi va g'oyasini aniqlash. Uchinchi, g'azal vazni va bahrini aniqlash. 4-chi, murakkab so'zlar lug'atini tuzish. 5-chi, baytlarning nasriy bayonini berish. 6-chi, g'azaldagi badiiy san'atlarni aniqlash, ijodkor badiiy mahoratiga baho berish. 4-ta ketma-ketlikda tashkil etilgan mana shu ishlab chiqilgan bosqichlar asosida g'azalni o'qitish bu juda yaxshi samara berishini biz amaliy jarayonlarda ko'rdik. Biz bilamizki, metodist olim Bahjon To'xliyevning badiiy asarlarni sharhlab o'rganish degan monografiyasida ham mumtoz lirik asarlarni tahlil qilishdagi yondashuvni mana shu yuqorida sanab o'tgan tartibga xos bir jihatlar borligini ko'rishimiz mumkin. Endi shu asnoda men aytishim mumkinki, o'sha lirik asarlarni o'rganishda
muhim bir jihatlardan biri mana shu g'azallarning mavzusi va g'oyasi va u yerda ko'tarilgan muhim bir masalalarni o'quvchiga his qildirish, ya'ni o'quvchi shundan qanaqadir ma'naviy bir oziqa olishga yo'naltirishdan iborat. Shu asnoda biz aytishimiz mumkin, adabiyotshunos olimlarimiz tomonidan juda ko'p ijodkorlarni o'sha g'azallari sharhlangan, izohlangan va tahlillari berib o'tilgan. Biz badiiy tahlil asoslari degan Qozoqpa Yo'ldoshovni kitoblari bor. Mana shu kitoblarida ham badiiy asarlarni tahlil qilishda umuman epik, lirik va dramatik turdagi asarlarni tahlil qilishning o'ziga xos mezonlari mavjud ekanligi haqida tasavvurlarga egamiz. G'azal tahlil qilish usullari. Bu usullar qanday? Ular haqida ham fikrlaringizni bayon etsangiz. G'azalni tahlil qilish usullari haqida gapiradigan bo'lsak, umuman g'azal tahlil qilish metodikasi bo'yicha bugun o'sha adabiyot o'qitish metodikasi sohasida alohida bir mustaqil tadqiqot yaratildi. Dilfuza Tuxliyevaning g'azal tahlil qilish metodikasi nomli o'sha PhD dissertatsiyasida aynan mumtoz asarlarni, lirik janrdagi g'azalni o'qitishda bugun qanaqa yondashuvlar bor va biz qanday metodlardan foydalanib buni o'qishimiz kerak. Bu borada muhim bir ishlar amalga oshirildi. Va men istardimki tinglovchilarimiz mana shu tadqiqot bilan agar tanishib qo'ysalar foydadan xoli bo'lmaydi. G'azal o'qitishda nafaqat o'zimizda mumtoz ijodkorlarni ijodini o'rganishda, balki o'sha turkiy xalqlarda ham endi biza har tomonlama umum mushtarak bir jihatlarga ega bo'lgan badiiy qonuniyatlar asosiga qurilgan turkiy adabiyotimiz bor. Mana shu adabiyotda ham o'ziga xos bir yondashuvlar borligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, turkiyalik olimlar tomonidan g'azalni tahlil qilishda boshqacha yondashuv ular ko'zga tashlanadi. G'azal o'qitishda turkiyalik olimlar antologik tahlil metodining imkoniyatlaridan samarali foydalangan ekan. Ya'ni ular antologiya atamasiga mana alohida to'xtalib o'taylik, borlik haqidagi ta'limot ekanligini ta'kidlaydi. Bu o'zi aslida antologik yondashuv falsafaning muhim bir yo'nalishlaridan biri hisoblanadi, lekin bu badiiy adabiyotda ham umuman lirik asarlarni, ya'ni aynan g'azalni o'qitishda ham muhim ahamiyatga ega bo'lgan bir usullardan ekanligi mana shu tadqiqotda ta'kidlanib Turk olimi Ismoil Tunali san'at antologiyasi nomli tadqiqotida mana shu g'azallarni antologik tahlil asosida o'qitishga alohida e'tibor qaratadi. O'sha mavjudlik nazariyasi asosida badiiy asarlarni tekshirishning yangi usulini ishlab chiqadi. Bu usulni antologik tahlil deb ataydi. Ismoil Tunali badiiy asarlarda borliq qatlamlarini tadqiq qiladi va badiiy asarlar tuzilishi jihatidan bir necha qatlamlardan tashkil topishini aytib o'tadi. Mana shu qatlamlarni aniqlashda antologik tahlildan foydalanish muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidlaydi. Bu metodni birinchi bo'lib g'azal janriga qo'llagan olim bu Yovuz Bayram hisoblanadi. U Divon she'rlari matnlarining antologik tahlili nomli maqolasida Ismoil Tunali nazariyasini amaliyotga tatbiq qiladi. G'azallarni tahlil qilishda ikki xil yondashadi. Birinchisi, g'azal bir butun holda olinib, qatlamlarga ajratib tahlil qilinadi. Ikkinchi yondashuvda esa g'azalning har bir bayti alohida qatlamga ajratiladi. Turk adabiyotida odatda badiiy asarlar olti shakl va orqa mazmun tarkibiga ajratib tahlil qilinadi. Bunday yondashuv bizda ham bor, ya'ni ma'lum bir badiiy asarga nisbatan uning shakl va mazmun xususiyati deb e'tirof etamiz. Turk olimlari esa buni olti va orqa shakl, ya'ni shakl va mazmun jihatidan farqlab tahlil qiladi. Dilfuza Tuxliyevani boya yuqorida aytdik tadqiqotida g'azallar bir qancha metodlar bilan tahlilga tortilgan. Tizimli tahlil metodi ham foydalanilgan. Ustoz, badiiy asarlarni tahlil qilishning tamoyillari ham mavjud. Mana shu tamoyillar haqida ham tinglash istagimiz bor. Badiiy asarlarni tahlil qilish haqida gapirganda, avvalambor o'zbek adabiyotshunosligida badiiy asarlarni tahlil qilish tamoyillarini alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Adabiyot o'qitishning vazifalaridan biri badiiy asar ustida ishlash mobaynida uni o'zlashtirish va his etishda o'quvchida bilim hamda hissiyot birligini ta'minlashdan iborat. Badiiy asarlarni o'rganish samaradorligi o'quvchi tuyg'ularining samimiyligiga bevosita bog'liq. Asar ustida ishlash bir vaqtning o'zida o'quvchini yangi bilimlar bilan boyitadi, adabiy nazariy qarashlari rivojini ta'minlaydi. Badiiy asarlarni tahlil qilish umuman adabiyotshunoslikda turli yo'nalishlari, ya'ni turlarini biz ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Shu asosida biz badiiy asarlarni tahlil qilishda qanaqa yondashuvlar yoki tamoyillar bor, yoki tahlilning qanday turlari bor degan savolga shunday javob berishimiz mumkin. Ya'ni genetik tahlil,
tipologik tahlil, filologik tahlil, psixologik tahlil va funksional tahlildan iborat. Bugun adabiyotshunoslikda badiiy asarlarni tahlil qilishda eng muhim tahlil usullaridan biri mana shu 5 ta turdan foydalanib kelinmoqda. Mana shu ta'kidlaganingiz 5 ta tur haqida ham ma'lumot bersangiz. Endi bularga alohida to'xtalib o'tsak, genetik tahlil nimani nazarda tutadi? Ya'ni asarning yuzaga kelish jarayoni, variantlari, yozilish sabablarini tadqiq etadi. Tipologik tahlilda esa asarni yuzaga keltirgan badiiy yoki hayotiy manbalar, tahlil etilayotgan asarning o'sha davrda yaratilgan boshqa asarlarga o'xshash hamda farqli tomonlari, asar muallifi bilan o'zga adiblar o'rtasidagi ijodiy ta'sir kabilar yoki bo'lmasam har bir adabiy davrga xos bo'lgan badiiy ijod qonuniyatlarini aniqlashga e'tibor qaratiladi. Filologik tahlil esa ancha keng qamrovli tahlil bo'lib, u filologik hodisa sifatida til va tasvir vositalarini qo'llash, tilning tasvir imkoniyatlari doirasida badiiy shakllar yaratish nuqtai nazaridan tekshiriladi. Demak, filologik tahlildan bugungi adabiyotshunoslikda umuman adabiyot o'qitishda juda keng va samarali foydalanib kelinmoqda. Psixologik tahlil bu asar muallifi shaxsiyatiga xos, o'ziga xos bo'lgan jihatlarni, adibning asar ustida ishlash usulini, ijodiy jarayon psixologiyasini, muallifning tasvir uslubini tayin etgan omillarni o'rganishga qaratilgan. Funksional tahlilda esa asarning ijtimoiy ta'sir kuchini aniqlashga alohida ahamiyat beriladi. Asarning muayyan millat ma'naviyatidagi, milliy adabiyotdagi o'rni tekshiriladi. Yaratilgan zamonidagi yoki tekshirilayotgan davrdagi kishilar tafakkuriga qilgan ta'siriga alohida diqqat qilinadi. Asardagi qaysi obraz yoki tasvir orqali qanday ijtimoiy qonuniyat yoki muammo yoritilgani aniqlanadi. Demak, bugun mana shu 5 ta badiiy asarlarni tahlil qilishda foydalaniladigan turlar haqida tasavvurga ega bo'ldik. Mazkur tamoyillar, ya'ni tahlil qilish usullari badiiy asarlarni ilmiy jihatdan o'rganishga xizmat qiladi. Adabiyot ta'limida filologik tahlil va o'quv tahlili mavjud. Bu ikki xil tahlilning bir-biridan farqi nimada? Bugun umuman adabiyot o'qitishda yoki adabiyot ta'limida filologik tahlil va o'quv tahlili degan ikki bir muhim tamoyil bir-biridan farqlanadi. Buni juda ko'p olimlarimiz bu borada o'zlarini ilmiy tadqiqotlarini amalga oshirganlar. Masalan, biz aytishimiz mumkinki, Navoiy lirikasi bo'yicha Abduqodir Hayitmetovning olib borgan tadqiqotlari yoki bo'lmasam Natan Mallayevning yoki Boqijon To'xliyevning, Ibrohim Haqqulovning tadqiqotlari bu bevosita Navoiyni lirik asarlarini filologik nuqtai nazardan tahlil qilishga qaratilgan bo'lsa, ba'zi bir tahlillar borki, bu bevosita o'quv tahlili bilan amalga oshiriladi. Endi bu tahlilni bir-biriga o'xshash va farqli jihatlarini bilish uchun ularning mazmun mohiyati bilan to'la tanishish kerak. O'quv tahlili didaktik jihatdan amalga oshiriladi. Endi filologik tahlil bu ilmiy tahlil bo'ladigan bo'lsa, o'quv tahlili esa bu maxsus bir auditoriyada yoki o'quv jarayonida yoki sinfda kechadigan badiiy asarlar o'rganishlarga qaratilgan tahlil nazarda tutiladi. O'shuning uchun biz bu haqda olimlarimizning ilmiy nazariy qarashlari bilan shunday fikr bildirishimiz mumkin. Ya'ni ilmiy tahlilda badiiy asardan chiqarilgan xulosalar mantiqiy tushunchalar, estetik qonuniyatlar bilan asoslangan bo'lishi lozim. Ilmiy tahlilda o'rganilayotgan asarning umummilliy adabiyotdagi o'rni va badiiy tafakkur taraqqiyotiga ta'siri aniqlanishi kerak. Ya'ni biz ilmiy tahlil deganimizda filologik tahlilni nazarda tutyapmiz. Filologik tahlil adabiy hodisaga mutaxassis nazari bilan qarashni taqozo qiladi. Ilmiy tahlildagi asosiy narsa adabiy asarning badiiyligi, ta'sirchanligi, jozibasi va sehrini ta'minlagan jihatlarni ko'rsata bilishdir. Shu ma'noda filologik tahlil bu ilmiy estetik faoliyat hisoblanadi. Qozoqboy Yo'ldoshev o'quv didaktik tahlilini ham alohida muhim jihatlarga ega ekanligini ta'kidlaydi. Ya'ni badiiy asarning hozirgi hayotiy va badiiy mantig'i hamda estetik o'ziga xosligini aniqlash orqali o'quvchilarda izgu, ma'naviy sifatlarni shakllantirishga yo'naltirilgan jamoa shaklidagi estetik pedagogik faoliyatdir deb ta'kidlaydi. Didaktik tahlil
filologik tahlilga nisbatan tashkiliy, mazmuniy jihatdan farqlanadi. O'quv tahlili o'quvchi yoki talabalarda ezgu ma'naviy sifatlarni shakllantirishga qaratilgan pedagogik faoliyatdir. Demak, biz xulosa qilib aytishimiz mumkinki, filologik tahlil, ya'ni ilmiy tahlil bu estetik faoliyat natijasi bo'lsa, o'quv tahlili, ya'ni buni ba'zi o'rinlarda didaktik tahlil ham deb ataydi. Didaktik tahlil esa o'quvchi ma'naviyatini, undagi ma'naviy sifatlarni shakllantirishga qaratilgan pedagogik faoliyat natijasi deb qarashimiz mumkin. O'quv tahlili tamoyillari talabini to'laqonli bajarishda tahlilga tortilayotgan asarning tur va janr xususiyatlari muhim ahamiyat kasb etadi. Har qanday tahlil avvalida o'rganilayotgan badiiy matnning adabiy tur xususiyatlari, janr xususiyatlariga e'tibor qaratiladi. Shunga ko'ra lirik asarlarni o'rganishda qo'llanilgan usullardan aynan qo'llab epik yoki dramatik asarlarni tahlilga tortishning iloji yo'q. Har bir tur o'z estetik mohiyati, badiiy qonuniyatlariga ko'ra tahlil usullari va tamoyillariga tayangan o'zgacha yondashuvlar, o'zga xos munosabatni talab qiladi. Asarning badiiy tabiatida tur xususiyatlari muhim o'rin tutar ekan, demak, tahlilda ham ana shu o'ziga xoslik qat'iy saqlanadi. Ustoz, adabiyotni san'atning boshqa turlari bilan uyg'unlashtirib, yangicha uslublardan foydalanib o'qitish borasida qanday fikrdasiz? Umuman badiiy uslubda o'qitish ahamiyatga egami? Adabiyotni san'atning boshqa turlari bilan integratsiya qilgan holda o'qitish muhim ahamiyatga ega. O'quvchilarda ijodiy tafakkurni rivojlantirishni tasviriy san'at bilan bog'lab o'rgatishda rus pedagoglari eng ko'p va samarali qo'llagan metodlardan biri bu Edis konspekt hisoblanadi. Bu o'quv didaktik tahlilda samarali qo'llanishi lozim bo'lgan usullardan bittasi. Edis konspekt tasvir ko'rinish orqali ijodiy fikrlashni yuzaga chiqarishga xizmat qiladi. Edis konspekt ikki qismdan iborat. Birinchisi mavzu bo'yicha tasvir, ya'ni diagramma, rang bo'lishi mumkin yoki ma'lum bir kombinatsiya yoki aynan fotosuratni o'zi berilishi mumkin. Yoki bo'lmasa, ma'lum bir badiiy matn bo'yicha ana shu badiiy matnni mazmunidan kelib chiqqan holda rasm chizdirish mumkin bo'ladi. Ikkinchisi esa mavzu bo'yicha sharh, ya'ni mavzu va ishdagi tasvirlar haqidagi tasavvurni talqin qiladigan batafsil dalil berish. Ya'ni bu yerda bevosita badiiy matn bilan chuqur ishlashni nazarda tutadi. Edis konspekt bu asardan olingan parchalar asosida o'z obrazlarini yaratish bilan birga matnning tasviriyligidan kelib chiqqan aks ettirishdir. Ya'ni ma'lum bir badiiy asardan olingan parcha, shu parchani o'quvchi o'qiydi va shundan olgan taassurotini rasmda, ya'ni suratda aks ettiradi. Edis konspektdan asosiy maqsad so'zning adabiy matndagi rolini tushunish, bolaning xayoliy tafakkurini rivojlantirishdan iborat. Edis konspekt o'quvchilarda badiiy asarni idroq qilish ko'nikmasini shakllantiradi. Badiiy asarni sharhlab, tahlil qilishga yo'naltiradi. Badiiy asarni ifodali, ijodiy yoki sharhlab o'qish usullaridan foydalanib, o'quvchilarni mustaqil fikrlashga, o'z taassurotlariga tayanib tahlil qilishga yo'llash mumkin. O'quvchini badiiy asarni adabiy tanqidiy nuqtai nazardan baholashga o'rgatishda keng qamrovli tahlil, qiyosiy tahlil, muammoli tahlil kabi bir necha usullardan foydalanish maqsadga muvofiqdir. Tadqiqot usullariga tayanib, adabiy asarlarni o'rganish va tahlil qilish orqali o'quvchilar estetik tahlil tamoyillarini o'zlashtirishga erishadilar. Ularda adabiyotshunosga xos bo'lgan malaka shakllanadi. Matn asosidagi tahlil vositasida esa o'quvchilar ijodkor uslubining o'ziga xos qirralarini aniqlashga, badiiy asar tilini o'rganish asnosida yozuvchi mahoratiga estetik baho bera olish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Natijada ularda xilma-xil asarlarni mustaqil o'qib o'rganish va badiiy talablar asosida baholash malakasi shakllanadi. Demak, biz badiiy asarlarni tahlil qilish haqidagi fikrlarimizga xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bugungi kunda har qanday adabiyot, har qanday millatni adabiyotini, unda ko'tarilgan mavzu va g'oyani, insoniy sifatlarni, umumbashariy qadriyatlarni o'quvchiga singdirish uchun albatta tahlilni to'g'ri tashkil qilish eng muhim talablardan biri bo'lib hisoblanadi. Har qanday o'qituvchi, pedagog bor ekan, u auditoriyada badiiy asarni o'rganishga qaratilayotgan jarayonda o'quv didaktik tahlilni to'g'ri shakllantirishi va mana shu badiiy asarni o'rganishga qaratilgan ilmiy yondashuvlarni to'g'ri qo'llay olishi va shu asnoda to'g'ri metodlarni tanlay olishi muhim ahamiyatga ega. Rahmat.
Ustoz, siz suhbat davomida badiiy asarlarda g'azal janrining tahlil qilishdagi yondashuvlar va uslublar haqida gapirdingiz. Xuddi shu mavzuda yaqinda matbuotda, ismlari esga kelmayapti, Saidovaning maqolasiga ko'zim tushgan edi. Mana shu maqola haqida sizning fikringiz qanday? Mazkur maqolada Alisher Navoiyning G'aroyibus Sig'ar devonidan joy olgan Topmadim radifli g'azali tahlilga tortilgan. Shu o'rinda biz o'zi germeneutik yondashuv qanday yondashuv, shu haqda ham tinglovchilarimizga qisqacha ma'lumot berib o'tish kerak deb o'ylaymiz. Germeneutik yondashuv haqida uning lug'aviy ma'nosi kelib chiqishiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, germeneutika o'zi asli grekcha so'z bo'lib, bu o'rganish, sharhlash yoki tushunish, tushuntirib berish singari ma'nolar bildiradi. Germeneutika atamasi mumtoz adabiyotshunosligimizda sharh, tasvir atamalari bilan yonma-yon turadi. Umuman olganda germeneutika talqin nazariyasi bo'lib, badiiy asarlarni tadqiq etib tushuntirishni nazarda tutadi. Bu yondashuvni lirik asarlarni o'rganishda tatbiq etish, matn mantig'ini anglab yetishga, matnda shakllangan begona insonning tuyg'ularini, fikr va qarorini o'qishga, muallifning maqsadini aniqlashga xizmat qiladi. Lirik asarlarni muallif ifoda etgan tasvirga asoslanib tushunishga yordam beradi. Xulosa qilib aytganda, badiiy matn tahlili bilan shug'ullanadigan germeneutika usuli matn bilan bog'liq muammolarni bartaraf etishda juda qo'l keladi. Germeneutik tadqiqot usuli ham nasriy ham shiriy asarlarning o'ziga xos ohangini, ruhini anglashga, uni to'laqonli tushunishga turtki beradi, yo'l ko'rsatadi. Badiiy asarlarni tahlil qilish tamoyillari va uni amalga oshirish usullari va yondashuvlari haqidagi fikrlarni biz bevosita sizga tavsiya etayotgan quyidagi adabiyotlardan o'qib o'rganishingiz mumkin. Qozoqboy Yo'ldoshovni O'zbek adabiyotini o'qitish metodikasi kitoblari bor. Muhoya Yo'ldosh bilan hamkorlikda yozgan. Ana shunda o'quv didaktik tahlil qanday amalga oshiriladi va filologik tahlil qanday amalga oshirilishi kerak. Bu ikki tahlilning o'ziga xos jihatlari haqida muhim bir nazariy, amaliy fikrlar berilgan. Va Qozoqboy Yo'ldoshovning badiiy tahlil asoslari kitobi ham mana shu ilmiy, ya'ni filologik tahlilning muhim bir tamoyillari haqida ma'lumot beradi va ilmiy yondashuvlarni ilgari suradi. Bu adabiyot bo'yicha ham tinglovchilarimiz albatta tanishishi kerak. Bundan tashqari biz Navoiy lirikasiga bog'liq bevosita Navoiy g'azallariga yozilgan sharhlarni ham ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam Boqijon To'xliyevning badiiy asarlarini sharhlab o'qish, o'rganish monografiyasini yoki Anvar Xoja Ahmedovning mumtoz badiiyat malohatini, Dilfuza To'xliyevaning g'azal tahlili qilish metodikasi nomli dissertatsiyasini o'qib o'rgansa, o'ylaymanki, mana shu umuman badiiy asarlarni bugungi kunda ko'p muammoli vaziyatlarga olib kelayotgan mumtoz lirik asarlarni o'rganishga qaratiladigan yangi bir yondashuvlarni, ilmiy tahlillarni bilib olishlari mumkin. Muhtaram muxlis, eslatib o'tamiz, tinglaganingiz Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti professori, filologiya fanlari doktori Marg'uba Abdullayeva so'zlari edi. Shuning bilan eshittirishimiz nihoyasiga yetdi. Ehtirom ila boshlovchi Ma'murjon Abdiyev. Dasturlarimiz davom etadi. Adabiyot gulshani.